Assalomu alaykum hammaga. Amir Agro firmamizning yangi filiali ochilganini ma'lum qilamiz. Yangi filialimiz Juma shahardan Kattaqo'rg'ondan kelishda svetofordan o'tgandan keyin yangi здание boshlanadi. Amir Agro urug'lar. Ushbu filialimizda barcha turdagi gerbitsidlar, fungisidlar, ozuqalar, vitaminlar, insektisid, insektoakaritsidlar, urug'lar barcha turdagi topishingiz mumkin, bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari mineral o'g'itlar, MAP 3:20, 3:18 hamda makka jo'xori urug'larimiz 10 dan ortiq makka jo'xori urug'larimizda barcha firma urug'laridan mavjud. Sizlarni qiziqtirgan savol va takliflar bo'lsa, pastga yozib qoldirishingiz mumkin, bemalol javob beramiz sizlarga. Do'stlar, shu bilan birga bizning firmamiz barcha juda ko'plab ko'zga ko'rinarli firmalar bilan ishlaganligi sababli ularning preparatlari juda samarali va aytilgan dozada ishlaydi. Juda samarasi ham juda yuqori bo'ladi. Bundan tashqari urug'lar ham, urug'lar masalasida Bejo kompaniyasi bilan, Toja Semines kompaniyasi bilan barchalari sifatli urug' yetishtiradi hamda urug'lari juda ham serhosil hamda O'zbekiston sharoitiga juda ham moslashgan urug'lar hisoblanadi. Barchasi bizning Amir Agro firmamizda mavjud. Bundan tashqari bizda agronom maslahatlari ham mavjud. Agronom maslahatlari Instagram, Telegram, YouTube ijtimoiy tarmoqlarida mavjud. Pastdagi nomerlar, pastga nomer qoldiramiz. Bemalol so'rashlaringiz mumkin yoki agro maslahat olishlaringiz mumkin. Bizning keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun Bizning keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun подписаться tugmasini bosib qo'ying. Amir Agro, siz xohlagan natija.